Malum ki Özbekistan Respublikası Konstitutsiyasiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi konstitutsiyaviy qonun loyihasi 2022-yil 1-avgustga qadar umumxalq muhokamasiga qo'yilgan edi. Ushbu hujjat loyihasi yuzasidan davlat organlari, fuqarolarning o'zini-o'zi boshqarish organlari, korxonalar, muassasalar, tashkilotlar, jamoat birlashmalarida keng ko'lamli muhokamalar amalga oshirildi va ularda fuqarolarga o'z xohish irodalarini erkin bildirishlari uchun barcha qulayliklar yaratib berildi. Siyosiy partiyalarning Oliy Majlis Qonunchilik palatasidagi fraksiyalarning navbatdagi kengaytirilgan yig'ilishlari o'tkazildi. Ularda umumxalq muhokamasi yakunlari bilan bog'liq masala ko'rib chiqildi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasidagi OZD fraksiyasining navbatdagi yig'ilishida aytilganidek, fraksiya tomonidan O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyaga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi konstitutsiyaviy qonun loyihasi yuzasidan umumxalq muhokamasi davrida ko'plab targ'ibot, tashviqot tadbirlari o'tkazilganligi aytib o'tildi. Fraksiya a'zolari hamda partiya faollari ishtirokida qator korxonalar, davlat hamda jamoat tashkilotlari, mahallalar, tibbiyot va ta'lim muassasalarida muhokama tadbirlari tashkil qilindi. Qarorlarimizdan juda muhim dolzarb masalalar larga bog'liq bo'lgan konstitutsiyaviy norma sifatida aks ettirish mumkin bo'lgan takliflar kelib tushdi. Jumladan, davlat organlari faoliyatini shaffofligini ta'minlash yoki sud organlari inson huquqlari va erkinliklarini cheklovchi normativ huquqiy hujjatlarni qo'llashga haqli emasligi to'g'risidagi mana shu normalarni kiritish bo'yicha fuqarolarimizdan takliflar kelib tushdi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasidagi O'zbekiston Milliy Tiklanish Demokratik partiyasi fraksiyasining yig'ilishida aytilishicha, muhokamalar davrida partiya fraksiyasi a'zolari, deputatlik korpusi hamda viloyat, tuman va shahar kengashlari vakillari ishtirokida 200 dan ortiq, tuman va shaharlarda esa jami 2921 ta tadbir tashkil etilgan. O'zbekiston Xalq Demokratik partiyasining quyi palatadagi fraksiyasi yig'ilishida aytilishicha, qonun loyihasi targ'iboti davrida ekspertlar uchun o'quvlar tashkil etilib, metodik qo'llanmalar, namunaviy taqdimotlar hamda zarur ma'lumotlar tayyorlangan. Taklif mulohaza olishda butun respublika hududini qamrashga alohida e'tibor qaratilgan. Fuqarolarning partiya rasmiy sayti, ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalari, telefon, pochta, shu jumladan elektron pochta orqali ishchi guruhlarga murojaat qilishlari uchun imkoniyatlar yaratilgan. Muhokamalar jarayonida kelib tushgan takliflarni juda ko'pchiligi mana shu ijtimoiy himoyaga yo'naltirganligi bilan bizning fraksiyamizning umuman saylovoldi dasturiga ham olib borayotgan o'sha ishlarimizga ham to'g'ri keladi, chunki davlatning ishsizlikni kamaytirish borasidagi mas'uliyatini oshirish yoki soliqqa tortishni mutanosib yoki ijtimoiy adolatli prinsiplarga mos kelishi, shu bilan birgalikda o'sha xorijdagi fuqarolarimizga ham kerak bo'lgan vaqtda huquqiy hamda boshqa yordamlarni ko'rsatish masalasi kelib tushgan takliflar va umuman gender tenglik masalalarida mana shu ayollarimizni qo'llash masalalarida kelib tushgan takliflar juda ham e'tiborli deb hisobladik. Adolat Sotsial Demokratik partiyasi fraksiyasining yig'ilishida aytib o'tilganidek, fuqarolardan 150 mingdan ortiq taklif kelib tushgan. Shundan tegishli deb topilganlari konstitutsiyaviy komissiyaga taqdim qilingan. Konstitutsion loyiha umumxalq muhokamasiga qo'yilgandan so'ng berilgan takliflarni aksariyati, ya'ni 67% yoshlar tomonidan berilganligi, bu yoshlarni jarayonda faolligidan, ularni bu jarayonga befarq emasligi, ya'ni o'zini kelajagini konstitutsiya orqali bog'layotganini darak beradi. O'zbekiston Ekologik partiyasining quyi palatadagi fraksiyasi yig'ilishida saylov okruglarida o'tkazilgan 300 dan ziyod uchrashuvlarda konstitutsiyaviy qonun loyihasi bo'yicha 1000ga yaqin takliflar bildirilgani aytib o'tildi. Muhokamalar jarayonida konstitutsiyaviy qonun loyihasining qabul qilinishi, global tusdagi ekologik muammolarni bartaraf qilishda ekologik innovatsiyalarni joriy etish, ekologik toza energiya samarador loyihalarni amalga oshirish, iqlim o'zgarishlariga moslashish imkonini berishi bilan birga iqtisodiyot tarmoqlarini rivojlantirishga xizmat qilishi xalq vakillari tomonidan alohida e'tirof etildi. Yig'ilishlar yakunida konstitutsiyaviy qonun loyihasini yanada takomillashtirish yuzasidan fraksiyalar oldida turgan ustuvor vazifalar, chora-tadbirlar belgilab olindi.